Angren garnizonida mudofa vaziri kubogi uchun Toshkent viloyati mahalla yoshlari o'rtasida sport musobaqalari o'tkazildi. Unda nafaqat sport musobaqalari, balki turli qiziqarli bahs-munozaralarga boy intellektual bellashuvlar ham tashkil etildi. Angren garnizonida mudofa vaziri kubogi uchun Toshkent viloyati mahalla yoshlari o'rtasida o'tkazilgan vatanparvarlar harbiy sport musobaqasi o'tkazildi. Jamoalar mohir mergan, harbiylashtirilgan estafeta, jabrlanuvchiga birinchi yordam ko'rsatish, temir tuzuklari bilimdoni, duatlon hamda saf qo'shiqlari bilan bellashdilar. Qibray tumani faxrli birinchi o'rinni, Bo'stonliq tumani ikkinchi o'rinni, Bekobod shahri esa uchinchi o'rinni egalladi. Musobaqa so'ngida Toshkent harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonining esdalik sovg'alari tantanali ravishda musobaqa ishtirokchilariga topshirildi.